Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Biz sizlarga 2026-yilda uyda qora tovuq boqish haqida bir video qilmoqchi bo'ldik. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda hop 17 dona mana shunday tovuqlar boqilyapti. Qafasimiz mana setkalar bilan o'ralgan, ikkita eski derazalarni qo'yib mana setkalar bilan o'rab qo'yganmiz. Bundan ham kirib chiqsa bo'ladi, narigindan ham hamda bundan ham kirib chiqsa bo'ladi. Suv idishlarimiz ko'rishingiz mumkin, mana bir kunga yetadi. Mana shunday erta mana suv quyib qo'yaman. 10 litrli baqlashkani tepaga osib qo'ysanglar, axlatlar tushmay pokiza bo'lib turadi. Bir kunga mana shu yetadi. Ona xorozimiz qoni boshqa, katta xorozimiz qoni boshqa, 3 ta makonimiz hozir tuxumda, qolganlari mana jo'ja. Bularga har kuni mana bunaqa ertamanda don beramiz. Bug'doy, makka, arpa, soya aralashtirib semichka bilan tuxumlashiga yordam bo'ladi. Vitamin. O'zi ham tuxumini yeb qo'yayapti, shunga dodli suv qo'ydik. Tuxumini yeb qo'ymashiga qarshi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Biz mana yangi boshlaganmiz bu narsani. Ko'rishingiz mumkin mana. Yem idishni ham shunaqa tepaga osib qo'ysanglar, akkuratniy qilib mana yaqindan ko'rsatamiz. Pokiza bo'lib turadi. Mana. Bulardan jo'ja chiqadi. Yaqinda inkubatorga qo'yib qo'yganmiz. Shu jo'jalar sotiladi. Sotuvda bor mana shu jo'jalar. Bundan tashqari qani axlat tutma. Bundan tashqari mana bu joyda jo'jalarimiz ham bor. Bular hali tuxumga kirmagan, bular kichkina. Bularni ozroq baqish kerak. 2 oy, lekin 2 oylik jo'jalar mana shular. Tepadan turib bosam holatini ko'ringlar mana. Men pastdan turib bosam bu holatini ko'ringlar. Tovuq apti kirib qo'ygan. İki oylik jo'jalar holati. 2 oy emas, 2 oy 10 kunmikin bo'lib qoldi taxminan. Bular sharoitini yaxshilab qo'yishim kerak, katakni, lekin ana bularni chiroyli qilib qo'yganmiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hali yana video qo'yamiz. Mana u tuxum uchun yotib oldimi yoki mazasi bo'lmayaptimi ekan, qani? Yo'q, yaxshi. O'sha turib ketdi. Sog'lom. Xorozlar ishlayapti.